Navbatdagi tengsizlikka o'tamiz. Berilgan tengsizliklarning qaysi biri noto'g'ri? Hop, mana bu tengsizliklarning qaysi biri noto'g'ri, shuni aniqlaymiz. Hop, birinchisida sinus va kosinus berilgan ekan, tangens, kotangens, bir de kosinus, kosinus. Buni osongina taqqoslashimiz mumkin. Chunki kosinus va kosinus norm pi da kamayuvchi. Ha, bu yerda tengsizlik o'rinli, to'g'ri. Kamayuvchi bo'lganligi sababli. Chunki 15 gradus, 35 gradusdan kichik kosinuslar uchun mana bunday tengsizlik o'rinli bo'ladi. Hop, keyingisida kosinus sinus ekan, bu yerda tangens. Ha, buni ham ikkalasi ham tangens. Tangens o'suvchi funksiya. Mana bu oralig'da shu sababli bu tengsizlik o'rinli. Demak, mana bu uchtasini tekshirishimiz kerak endi. Birinchisini taqqoslash uchun, tengsizlikni tekshirish uchun Keller-Ketrish formulasidan foydalanaylik. Buni biz sinus 90 gradus minus 35 gradus deb yozamiz. Teng sinus 90'dan 35'ni ayıramız. 90'dan 30'ni ayırsak 60, 5'ni ayırsak 55. 65 gradus, 55 gradusdan katta. Sinus o'suvchi bo'lganligi sababli ularning sinuslari ham sinuslar uchun ham mana shu tengsizlik o'rinli. Demak, mana bu berilgan tengsizlik o'rinli ekan. Xo'p, mana buni tekshiramiz. Keler kotangensini tangens orqali ifodalaylik. Teng tangens 90 gradus minus 27 gradus. Xo'p, 90'dan 20'ni ayırsak 70, 70'dan 7'ni ayırsak 63. Demak, tangens 63 gradus. Xo'p, tangens o'suvchi funksiya mana bu oralig'da. 17'dan 63 katta. Shu sababli tangenslar uchun ham quyidagi tengsizlik o'rinli. Demak, bu ham to'g'ri ekan. Xo'p, endi nihoyat mana bu tengsizlikka yetib keldik. Sinus 80 gradus. Kosinus 40 gradus. Kelinglar ikkalasini sinus orqali ifodalaylik. Uni biz chap tomonini sinus 90 gradus minus 40 gradus deb yozaylik. Bu holda bu teng bo'ladi sinus 50 gradus. Mana 50 gradus va 80 gradus. 80 gradus katta, 50 gradus 50 gradus demak 50 gradus kichik, 80 gradus. Ularning sinuslari uchun ham xuddi shu tengsizlik o'rinli bo'ladi. Chunki sinus mana bu oralig'da o'suvchi. O'suvchi degani tengsizlik joyida qoladi degani. Demak, mana bu tengsizlik noto'g'ri ekan. Sinus 80 gradus, sinus 50 dan katta. Bu tengsizlik noto'g'ri. Shunday qilib D da berilgan tengsizlik noto'g'ri ekan. Ushbu A, B va S sonlarini kamayish tartibida joylashtiring. A, B, S sonlari sinus orqali ifodalangan. Uchalasi ham. Biz mana bu oralig'dagi sonlarning sinusini, sinuslarini taqqoslashga keltiramiz. 1. Bu oraliqqa tegishli, chunki 1 pi taqsim 2 dan kichik. 1 musbat va pi taqsim 2 dan kichik. Hop, 3, 3 soni. Lekin 3 soni pi taqsim 2 dan katta. U oraliqqa keltirish uchun biz keltirish formulasidan foydalanamiz. Biz buni sinus pi minus 3 deb yozamiz. Ana endi pi minus 3 mana shu oraliqqa tegishli. Ya'ni pi minus 3 birinchidan musbat, chunki pi 3 dan katta son. Pi taqsim 2 dan kichik. Va bu qanday tekshiramiz bu tengsizlikni? Ikkala tomonni 2 ga ko'paytirib boraylik. Bu holda 2pi minus 6 kichik pi tengsizligini hosil qilamiz. Va pini chap tomonga, 6ni o'ng tomonga o'tkazaylik. Bu holda pi kichik 6 tengsizligini hosil qilamiz. Pi taxminan 3.14 ga teng. 14, 15 va hokazo shunday davom etadi. Buna bu tengsizlik o'rinli. Demak, pi minus 3 shu oraliqqa tegishli ekan. Demak, mana bu oraliqqa tegishli ekan. Endi sinus 5.
Yerde sinusun davra 2π'ye teng ekanligidan faydalanamiz. Sinus 5 minus 2π deb yozishimiz mumkin. Yani bu aralıkta tegishli bo'ldi. Mana tekshirib ko'rishimiz mumkin. 5 minus 2π. O 0'dan küçük. Çünkü pi 3'den katta son. Bu 6'dan katta son bo'ladi. Manfi. Minus pi taqsim 2'den katta. Bu qanday ko'ramiz mana tengsizlikni? Qanday tekshiramiz? İkili tamamını 2'ye ko'paytirib olaylik mana tengsizlikni. Bu holda bir yerda minus pi 10 minus 4 pi hosil bo'ladi. 4 pi ni chap tomonga o'tkizsak bu yerda 3 pi hosil bo'ladi. Kichik 10 bu tengsizlik o'rinli. Çünkü pi tahminen 3.14 ga teng. 3 ga ko'paytirsak 10 dan kichik. Demak 5 minus 2 pi mana bu son minus pi pi taqsim 2 0 oralig'iga tegishli ekan. Ya'ni mana bu oralig'iga tegishli ekan. Xo'p, endi ular uchun biz quyidagi tengsizlikni yoza olar ekanmiz. Demak 5 minus 2 pi minus pi taqsim 2 dan katta 1. Xo'p, u mana bu sonlar orasidachi pi minus 3 mi? Qaysi biri katta? Pi minus 3 mi yoki 5 minus 2 pi mi? Va ularni ham taqqoslaylik. 5 minus 2 pi manfiy son, pi minus 3 musbat son. Shu sababli bundan pi minus 3 katta bo'ladi. Pi minus 3. Pi minus 3 birdan kichik. Xo'p, qanday tekshiramiz bu tengsizlikni? 3 ni o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, pi kichik 4 tengsizlikni hosil qilamiz. Bu o'rinli. Pi taxminan 3.14. Xo'p, demak, berilgan mana bu sonlar uchun 1 pi minus 3 5 minus 2 pi sonlari uchun mana bu tengsizliklar o'rinli ekan. Bu ham pi taxmin 2 dan kichik. Xo'p, uchala son ham mana shu oraliqqa tegishli va mana bu tengsizliklar o'rinli. O halde onların sinusları için ham şu tensizlik şu tensizlikler o'rinli bo'ladi. Çünkü sinus x mana bu aralıkta o'suvchi. O'suvchi degani şu tensizlikler joyida qoladi degani. Demek 5 minus 2 pi ni sinusi topamiz. 5 minus 2 pi ni sinusi s ga teng. Demek mana bu s soni. Pi minus 3 ni sinusi b soniga teng. 1 ni sinusi a soniga teng. Demek bu sonlar uchun quyidagi tengsizliklar o'rinli ekan. Yani.